Aziz do'stlar, ushbu video faqatgina ma'lumot almashish maqsadida yaratilgan bo'lib, kanal ma'muriyati hech qaysi din va mazhablarni kamsitish yoki haqorat qilishni maqsad qilmagan. Salom qadrli tomoshabinlar. Arab dunyosida ommaviy kitob bosib chiqarish tarqalgan vaqtlardan beri 20 asr mobaynida islom kutubxonalarida asarlarning katta miqdori yig'ilib qoldiki, ularning hammasini o'qib tugatish uchun bir inson hayoti ham yetmagan bo'lardi. Ulardan ba'zilari unchalik taniqli bo'lmagani uchun hech kim ularni o'qimaydi degan umid bilan ko'zdan panada qolib ketgan islom klerikallarining yalg'langan ongidan asrlar oshib bizgacha to'g'ridan-to'g'ri yetib kelgan, inson idrokida paydo bo'lgan eng nosog'lom g'oyalarga ham shariat bahosini beruvchi g'alati narsalar bor. Biz o'tgan safar shofiylik mazhabida insest haqida gaplashganimizda siz eng tubiga yetib bordik deb o'ylagan bo'lsangiz, bundan-da tubanlik ham bor. Bir tomondan har qanday sog'lom, aqlli odam o'liklar bilan qo'shilish istagini reproduktiv og'ishning eng qabih va g'ayritabiiy shakli deb hisoblaydi. Ko'pchilik musulmonlar ham albatta buni tushunadi, biroq bugun men sizga ba'zi bir manbalarni ko'rsataman. Ular islom an'analarida bu borada bir muncha erkinlik borligini ko'rsatib beradi. Demak, ushbu mavzu qayerdan kelib chiqdi? Ancha avval obunachilar izohlarda menga bir nechta g'alati hadislarni tashlab, islomda nekrofiliya masalasini yoritishimni iltimos qilishdi. Ularning o'zlari bu haqida 2010-yillarda axborot agentliklari tomonidan oshkor qilingan va arab dunyosida mojaro keltirib chiqargan fatvo orqali xabardor bo'lishgan. Islomda nekrofiliya borasidagi to'polon 11 yil oldin Marokashlik Shayx Abdulboriy Zamzamiy tomonidan chiqarilgan fatvo tufayli boshlangan edi. Fatvoda shayx erkakka o'lgan ayoli bilan qo'shilish orqali xayrlashishga ruxsat bergan. Marokash tadqiqotlar assotsiatsiyasi rahbari Shayx Abdulboriy Zamzamiy erkakka xotini o'lganidan so'ng u bilan aloqa qilishi mumkinligi to'g'risida fatvo berib, keng rezonansga sabab bo'ldi. U bundan avval ham intim munosabatlar borasida bir nechta fatvolar bergan edi. Shariat nuqtai nazaridan men buni taqiqlaydigan hech narsa ko'rmayapman. Chunki u bu dunyodami yoki narigi dunyodami, baribir uning ayoli. Yaxshi, ushbu Marokashlik shayxni faqat Mag'rib davlatlaridagina bilishadi. Biroq 2017-yilda xuddi shunday fatvoni Azhar universiteti ham Shayx Asri Abdurauf nomidan chiqardi. O'shanda bu kabi fatvo yana ham kattaroq rezonans berdi va Azhar ham Shayx Abdurauf ham o'z obrosi va nomini oqlab olish uchun qiyin jarayonlardan o'tishi va qattiq harakat qilishiga to'g'ri keldi. Boshlovchi, Marokashlik shayx Zamzamiy fatvosi borasida u haqida ko'pchilik unutdi, lekin u vafot etgan ayoli bilan xayrlashish uchun jinsiy aloqa qilish mumkinligi haqida fatvo berdi. Siz xayrlashish uchun jinsiy aloqa qilish haqida eshitganmisiz yoki ilk bor endi eshitdingizmi? Shayx, eshitdim, lekin ko'p izohlarim bor. Alhamdulillah. Boshlovchi, demak, xayrlashish uchun jinsiy aloqa bu nima? Bu er uchun halolmi yoki harommi? Shayx, kim shunday qilishi mumkin? Menga ko'rsating-chi. Boshlovchi, murdalarni zo'rlovchi odamlar bor. Shayx, qaysi odam buni qabul qila oladi? Bunday odamlar buzuqdir. U o'lik-ku, bo'lar ish bo'ldi. Odam qanday qilib bu ishga qo'l urishi mumkin? Biroq bu zinomi? U er, agar u bunday qilsa, qabul qilingan me'yorlarga zid hisoblanadi. Lekin u jazolanmaydi. Uni zinoda yoki boshqa bir jinoyatda ayblab, jazoga tortilmaydi. Lekin vakolatli shaxs uni qoralashi lozim. Nima uchun? Chunki shunday deb qabul qilingan. Ayol o'lgan. Boshlovchi, bu halolmi yoki yo'q? Shayx, ha, halol. Boshlovchi, halol, demak muammo yo'q. Shayx, aynan shunday. Boshlovchi, demak bu ish g'ayritabiiy, lekin biz... Shayx, g'ayritabiiy. Albatta, bu alaqsirashga o'xshaydi, odamni ishongisi kelmaydi. Biroq endi o'zingizga savol berib ko'ring. Islomiy ma'lumotga ega bo'lgan, islom olamida o'ziga yarasha avtoritetga ega bo'lgan bu odamlar o'z-o'zidan shunday holatni tilga olarmidi? Olovsiz tutun bo'lmaydi. Bu fatvolar osmondan tushib qolmagan. Abdurauf va Zamzamining shar'iy dalillari o'zlarining g'alati fantaziyasiga emas, balki Shofiy va Hanbali olimlarining fikrlariga tayanadi. Agar Shofiy olimlarining fikrlariga murojaat qiladigan bo'lsak, kamida ikkita manbada o'lgan odam bilan jinsiy yaqinlik masalasi tushuntiriladi. Ulardan birinchisi Ash-Shafiy Sag'ir, ya'ni Kichik Shafiy deb nom olgan Shamsuddin Ar-Ramliyning Nihoyatul Muhtaj va Sharhil Minhaj asaridir. Ushbu kitobning ritual poklikka bag'ishlangan bobida Ar-Ramli quyidagini yozadi.
ولا يعاد غسل الميت إذا أولج فيه أو أستولج ذكره لسقوط التكليف كالبهيمة، وإنما وجب غسل بالموض تنظيفا وإكراما له، ولا يجب بوطء الميت حد كما سيأتي ولا مهر. Mayitni agar u bilan jinsiy yaqinlik qilingan taqdirda qayta yuvilmaydi, chunki hayvonlarda bo'lgani kabi bunda ham majburiyat yo'q. Lekin yuvish o'lim topganda tanani poklash va unga hurmat bajo keltirish maqsadida amalga oshiriladi. Mayit bilan jinsiy aloqa qilganda esa jazo tayinlanmaydi va mahr undirilmaydi. Ikkinchi manba bu 16-asrda yashab o'tgan Shofiy olim Al-Hatib Sharbiniyning asarini sharhlovchi Tuhfatul Habib va Sharhul Hatib asaridir. Jazo choralariga bag'ishlangan bobda Sharbiniy turli voqealarni keltirib o'tadi. 8-bandda quyidagini tilga oladi. Mayit yoki hayvon bilan jinsiy aloqa qilganligi uchun jazo tayinlanmaydi. Demak, hayvon bilan bo'lgan aloqaga ham ko'z yumiladi. Bujarimining sharhlarida ushbu hukm qoralanmaydi. Shofiy manbalari bilan bir qatorda Hanbalilarda ham buzuqlikka yo'l qo'yib beruvchi bir manba borki, bu Hanbali faqihi Mustafa Ruhiybandning Matalib ul-Yanuha fi Sharhil Hayati Muntaha asaridir. Nikoh bo'limida u nekrofiliya akti borasida quyidagicha yozadi. ويجب مهر بالوطء الميت كالحية، ويتجه محل وجوب المهر في وطء الميت إذا كانت غير زوجته، أما زوجته فلا شيء عليه في وطئها حية وميتة. O'lik bilan jinsiy yaqinlik qilinganda, agar vafot etgan ayol u bilan qo'shilgan odamning rafiqasi bo'lmasa, tirik bilan bo'lgani kabi mahr berish vojib bo'ladi. Agar vafot etgan ayol uning xotini bo'lsa, u bilan xoh tirik, xoh o'lik holda qo'shilganda ham hech qanday majburiyat paydo bo'lmaydi. لأن مقتضى تصريح الأصحاب بأن له تغسيلها لأن بعض العلق النكاح باق وأنها ليست كالأجنبية من كل وجوه وأنه لا يجب بوطئها ميتة مع ما يجب بوطئ غيرها. Ba'zilar er ayol mayitini yuvishi zarur deb hisoblaydi. Chunki jinsiy aloqadan keyin yaqinlikning izlari ayolning murdasida qoladi. Ayol esa unga begona bo'lmagani uchun u bilan o'lgan holatida ham qo'shilish erkakka boshqalar bilan qo'shilganidek majburiyatlar yuklamaydi. Umuman, agar oddiy so'zlar bilan aytadigan bo'lsak, Hanbali Ruhaybanning fikricha, agar musulmon erkak o'lgan ayol bilan jinsiy yaqinlik qilishini xohlasa va bu mayit uning xotini bo'lmasa, u holda mahr berishi lozim. Agar o'lgan ayol uning xotini bo'lsa, unda erkak o'z qabiq ishini bajarib bo'lgandan so'ng murdani yuvish lozim xolos. Adolatli bo'lish uchun shuni aytib o'tish kerakki, ushbu misralardan so'ng Hayati Muntahada qandaydir bir qozining ushbu masala bo'yicha fikri keltirib o'tilgan. Unga ko'ra, o'lik bilan jinsiy aloqa taqiqlangan va bu ishni qilgan odam na mahr to'laydi va na jazoga tortilmaydi. Ya'ni nekrofiliya harom hisoblanadi va bunday qilish yaramaydi. Ammo agar bu sodir bo'lgan bo'lsa, buning uchun hech qanday chora ko'rilmaydi va mahr ham to'lash shart emas. To'g'risini aytsam, men bularning hammasini qanday izohlashni bilmayman. Shuning uchun musulmonlardan buni qanday izohlashlarini so'rab qolardim. O'z imomlaringizdan, agar albatta ular arab tilini bilsalar, bu haqda so'rab ko'ring va buni izohlarda yozib qoldiring. Biz buni qiziqish bilan o'qiymiz. Hozir esa izohlarda qoldirilgan va mazmunidan nekrofiliya anglashilgan o'sha hadisni sizlar bilan birgalikda ko'rib o'taman. Ushbu rivoyatni Tabaraniyning Al-Mujal Al-Afsad to'plamidan topishingiz mumkin va u Ibn Abbosdan rivoyat qilinadi. Ali bin Tolibning onasi Fatima vafot etganida Allohning rasuli o'z ko'ylagini yechib unga kiydirdi va u bilan birga qabrga yotdi. Uni ko'mib bo'lishgandan so'ng ba'zilar payg'ambarga murojaat qilib shunday dedilar: "Ey Allohning rasuli, siz bu ayol bilan avval hech kimga qilmagan ishingizni qildingiz." Payg'ambar javob berdi: "Men unga o'zimning ko'ylagimni, u jannat kiyimlarini kiyib yurish uchun kiydirdim va qabrda u bilan uning qabr azobini yengillatish uchun yotdim. U men uchun Abu Talibdan so'ng Allohning eng aziz bandasi edi", dedi. Bu yerda ittajaha fe'li aslida ikki xil ma'noli va o'zida jinsiy aloqa ma'nosini ham anglatishi mumkin. Ta'kidlab o'tish kerakki, ushbu hadis zaif hadislardan hisoblanadi. Payg'ambar ko'ylagini yechib u bilan qabrga kirganligi haqidagi hadisga kelsak, bu yolg'on va buni tarqatmaslik lozim. Buni ogohlantirishdan boshqa maqsadlarda hikoya qilib bermaslik kerak. Shuning uchun bu rivoyatdan ogoh bo'ling va odamlarga buning yolg'onligini va buni payg'ambarga tunkemaslikni ayting. Hatto ushbu voqea haqiqatdan sodir bo'lganda ham bundan kelib chiqqan shubha gumonni men ma'qullamayman.
Birinchidan, Fatima payg'ambarning xolasi edi va uning o'limiga bo'lgan ushbu reaksiya yaqin odamni yo'qotgan vaziyatda ongning xiralashuvidan bo'lishi mumkin. Va bundan tashqari Muhammad o'zini juda ham g'alati tutgan hadislar nihoyatda ko'p. Bu farishtadan to'g'ridan-to'g'ri vahiy olgan ushbu odamda ruhiy kasalliklar bo'lganidan dalolat beradi. Tadqiqotchilar turlicha taxminlarni ilgari surishadi va hatto Muhammad epilepsiya bilan og'rigan degan nuqtai nazarlar ham bor. Buning aslida qanday bo'lganini bugungi kunda aniqlashning deyarli imkoni yo'q. Ammo guvohi bo'lib turganimizdek, islom olimlari yana bir bora mafkuralashgan islomiy ong qanaqa qiziqarli qarorlarga olib kelishini ko'rsatdi. Bu haqda o'ylab ko'ring. Hozircha esa sizlarga omad tilayman. Tez orada ko'rishguncha, xayr.